Tili o'qigansan-ku. Men o'qigan xitoy tili boshqacha edi. Bu yerdagilar esa boshqacha gaplashyapti. Qizim, orzularing ushalishini va sen boshqalarga o'xshamaydigan qiz ekanligingni namoyish etish imkoni tug'ilganini tushunishingni istayman. Dada, bu meni orzum emas. Aksincha sizni orzungiz. Qizim, bu maktab albatta senga yoqadi. Gapimga ishon. Yo'q, meni shu yerda qoldirib qutulishni istayapsiz. Assalomu alaykum. Salom. Bizning Shaolin Epo Kung Fu maktabimizga xush kelibsiz. Bular ustoz Shen Hua bo'ladilar. Ular maktabimizning eng mas'uliyatli ustozlaridan. Keyinchalik boshqa barcha bolalar kabi farzandingiz ham ularning nazoratida bo'ladi. Qani qizaloq yur. Seni buyuk kelajak kutmoqda. Ketdik.